Bugungi Yaponiya, xususan Tokio yoshlari multfilmlar olamida yashashadi. Buni bilamiz. Yaponiya yoshlari yaqinda hijobni zamonaviy va o'zlariga moslab o'zgartirishdi. Bu esa mutlaqo yangi bir modani yaralishi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Modaning yaratuvchilari hisoblanmish Alisa va Nor ismli qizlar endilikda ushbu kiyimlar butun musulmon mamlakatlarida urf bo'lishiga umid bog'lashmoqda. Yangicha hijobning reklamasida esa qizlarning o'zlari ishtirok etishmoqda va bu o'z natijasini beryapti. Tokioda bo'lib o'tadigan turli yoshlar festivallarida ushbu kiyimdagi yoshlarni uchratish hozirda yengilik emas.